bugun biza sizlar bilan 12. ikkinchi darsimiz va bugungi darsda biza sizlar bilan yangi butstrapning forms bo'limini boshlab olamiz va bu bo'lim davomida biz butstrap yordamida qanday qilib formalarga stayle berishni o'rganib olamiz va bugungi dars davomida biza formalar va form kontrol klassi haqida gaplashib o'tamiz dars rejasiga keladigan bo'lsak u ikki qismdan tashkil topgan bo'ladi birinchi qismda formalar haqida gaplashib o'tadigan bo'lsak darsimizning ikkinchi qismi form control klass haqida bo'ladi unda kelinglar darsimizni birinchi qismidan boshlaymiz va bu formalar demak Bootstrap 5 yordamida biz formalarga osongina stayle berish imkoniyatiga ega ekanmiz uning uchun biz butstrapning maxsus klasslarini ko'rsatishimiz kifoya qilar ekan unda kelinglar quyidagi misolni ko'rib buni yanada yaxshiroq tushunib olamiz bu yerda bizda HTML kod bor buni ko'chirib olaman VS Code ga o'tib joylab buni tushuntirib o'taman Bizda har doimgidek konteyner ochib olganimizni ko'rishimiz mumkin va har doimgidek bizda formalar forum tagi orasida joylashgan bo'ladi va mana ko'rishinglar mumkin birinchi bizada div ochilgan va bu yerda mb 3 u mb 3 faqatgina margin bottom berish uchun foydalaniladi demak bu divlar orasida margin bottom tashlash uchun mb 3 klassdan foydalanganmiz bu mb3 klassi formalarga hech qanday bog'liq joyi yo'q buni kelasi darslarda yana ko'rib o'tamiz va endi bu yerda ko'rishinglar mumkin har doimgidek formamizni labeli mavjud bizda for atributi undan keyin esa class va bu yerda mana email manzili yani, degan yozuvni ko'rishimiz mumkin uni tagida esa endi bizlar input, e'tibor beringlar har doimgidek uning turi email va class bu yerda biza butstrapi form control klassini ko'rsatib o'tganimizni ko'rishimiz mumkin va bu yerda id biza bilar edik bu id bilan labelimizni for atributi uchun ko'rsatilgan qiymati bir biriga teng bo'lishi kerak pastroqqa tushamiz bu yerda ko'rishimiz mumkin endi biza parol uchun yana bitta input yaratib olganimizni va bu yerda endi uning turi password va e'tibor beringlar unga ham form control ya'ni busrap maxsus klassi ko'rsatib o'tilgan pastroqda endi bizda form check bor bu yerda endi e'tibor beringlar biz checkbox yaratib olayotganimizni va bu checkboxni endi biz input turiga checkbox va bu yerda endi form check input klassini ko'rsatib o'tganimizni ko'rishimiz mumkin va pastki qismda har doimgidek biz endi oddiygina tugma yaratib olib bu formamizni yuborish uchun yaratilganini ko'rishimiz mumkin buni saqlab veb saytga o'tib mana ko'rishimiz mumkin bizada forma yaratilganini va bu hamma stillar butstrapning stili hisoblanadi agar biz buni developer tools orqali ochadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin forum control klassi yordamida bu formamizga ya'ni imputimizga quyidagi stillar berib o'tilgan ekan bu yerga o'tib butstrapni o'chirib turib saqlab veb saytga ko'targan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin o'zi bu html 5 ning stillari quyidagicha ko'rinishga ega bo'ladi ya'ni stil berilmagan holati, lekin biz Bootstrap yordamida ularni osongina quyidagi chiroyli ko'rinishga olib kelishimiz mumkin ekan va bular hammasi Bootstrap ning form control klassi orqali amalga oshar ekan demak biz formalarni tushunib oldik undan tashqari biz form input uchun tegishli bo'lgan matnni uning tagidan form text klassdan foydalanib yaratishimiz mumkin ekan e'tibor bergan bo'lsanglar ma'lum bir veb sahifalarda quyidagi inputlarni tagida bu input haqida kichik ma'lumot yoki yokida uning qanday to'ldirilishi bo'yicha yo'riqnoma ko'rsatib o'tiladi va bu odatda form text dan foydalanib ko'rsatilar ekan endi kelinglar buni kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz quyidagi kodni ko'chirib olamiz bu yerga o'tib konteynerni qoldirib formamizni ichiga masalan quyidagi kodni joylaymiz e'tibor beringlar bizada yana mana label yaratilayotganini va bu parol uchun uni tagidan esa har doimgidek input va bu turib password va pastki qismni ko'radigan bo'lsak endi biz form text klassdan foydalanib quyidagicha matnni chiqarayotganini ko'rishimiz mumkin demak parol sakkiz yigirma sivol uzunligida bo'lib harflar va sonlar qo'shilmasdan tashkil topgan bo'lishi kerak ekan va ve e'tibor beringlar bu yerda area desribeby atribut ko'rsatib o'tilgan bu faqatgina ma'lum bir screen reader ya'ni maxsus devayslar uchun mo'ljallangan va bu odatda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lmagan holatlarda bu matnni o'qib berish imkoniyatini berar ekan buni saqlab veb saytga o'tib mana ko'rishinglar mumkin endi bu parolimizni tagida quyidagi kichkina yo'riqnoma ko'rsatib o'tilgan ya'ni bu parol inputini qanday to'ldirish bo'yicha matnni ko'rishimiz mumkin endi pastki qismga o'tamiz biz yana disabled input yaratib olishimiz mumkin forum uchun disabled ko'rinishini berish uchun disabled atributidan foydalanish mumkin ekan endi kelinglar buni kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz demak bu kodni ko'chirib olaman bu yerga o'tib formani ichiga joylab mana ko'rishinglar mumkin bizda input yaratilayotganini uning har doim doimgidek form control klass mavjud bu butstrapning o'zining maxsus klass hisoblanadi undan keyin esa har doimgidek id undan so'ng esa turi biz hozir text ko'rinishidagi input yaratib olayotganimizni ko'rishimiz mumkin Placeholder bu imputimizni matn hisoblanadi ya'ni uni to'ldirishimizdan oldin kichkinagina bir yordam ko'rinishidagi matn hisoblanadi va oxirda endi e'tibor beringlar biz dissabled atributini ko'rsatib o'tganimizni saqlab veb saytg ko'targan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin endi bizda ma'lumot kiritishning imkoni yo'q bo'lgan input yaratilganni demak biz agar inputimizga foydalanuvchi tomonidan ma'lumot kiritishni taqiqlab qo'ymoqchi bo'lsak quyidagi disabled atributidan foydalanishimiz mumkin mana ko'rishinglar mumkin endi esa imputimiz maxsus stilga ega bo'lganini va endi bu inputimizga hech qanday ma'lumot kiritishning imkoniyati yo'q ekan demak biz buni ham tushunib oldik va agar sizlar forms haqida ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta Bootstrap ning saytiga o'tib docs, forms va overview qismiga o'tib forms haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'lishinglar mumkin ekan demak biz Forms haqida ya'ni formalar haqida qisqacha ma'lumotga ega bo'ldik endi esa darsimizning ikkinchi qismi Form controlni ko'rib o'tamiz demak input va text area uchun style berishda Form control klassdan foydalanilar ekan biza buni bundan oldingi misollarda ham ko'rib o'tgan edik endi esa biz buni yana bir marta yaxshiroq tushunib olamiz bu kodni ko'chirib olaman bu yerga o'tib formani ichiga joylab endi kodni tushuntirib o'taman demak bizada birinchi div bor bu biz aytib o'tgandek faqatgina margin bottom xossasini ko'rsatib o'tish uchun ishlatilinadi bu klassimiz. uni ichida esa har doimgidek label labelimiz de demak email manzili uchun ekan uni tagidan esa input tipi ya'ni turi email e'tibor beringlar yani, klas yana klass ko'rsatib o'tayotganimiz bu form control bootstrap ning klassi va har doimgidek placeholder ko'rsatib o'tilgan undan keyin yana bitta div uni ichida esa endi biz Text area uchun misol ko'rib o'tishimiz mumkin Endi bu yerda biz text area yaratib olayotganimizni ko'rishimiz mumkin umuman olganda bu input, uning turlari text area va umuman olganda formalar bo'yicha ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, HTML da dasturlash kursiga o'tib forms darslarini qaytarib chiqishni maslahat beraman demak bu yerda text area uchun class ham ko'rsatib o'tilganini ko'rishimiz mumkin saqlab veb saytga o'targan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin endi bizani text areyamiz ham input'imiz ham quyidagi chiroyli stilga ega bo'lganni demak biz form control klassdan foydalanib osongina imputlarimiz va text arealarimizni stil lab olishimiz mumkin ekan endi esa bu inputlarimizni o'lchovini o'zgartirishimiz mumkin ekan buni qanday amalga oshiramiz quyidagi misolni ko'chirib olib veb saytga o'tib formani ichiga joylab endi buni birma bir tushuntirib o'taman demak bizda de birinchisi bu input, e'tibor beringlar u yana form control klassiga ega undan tashqari esa form control chiziqcha lg ya'ni large klassiga ega ekan va bu bizani quyidagi inputimizni kattaroq ko'rinishga ega bo'lishini ta'minlab berar ekan keyingisi esa bizda oddiy form control klassiga ega bo'lgan input, undan keyingisi esa e'tibor beringlar endi form control klassidan qo'shimcha ravishda form control sm ya'ni small klassiga ega ekan va bu kichikroq ko'rinishga ega bo'lgan input yaratish uchun ishlatilinadi saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin birinchisi bu form control lg kattaroq ko'rinish keyingisi esa default input ya'ni shundoq ham ega bo'ladigan o'lchovi keyingisi esa form control sm ya'ni kichikroq o'lchovga ega bo'lgan input yaratilganini ko'rishimiz mumkin agar biza bularni har birini masalan div va class margin bottom 3 ko'rsatib keyingisini ham xuddi shunday ya'ni div class margin bottom 3 keyingisiga ham kelinglar margin bottom buni ko'rsatish shart emas lekin hammasi bir xil bo'lishi uchun buni ham yozib qo'yamiz saqlab veb saytga ko'tarigan bo'lsa mana ajralib turganini ko'rishimiz mumkin demak birinchisi eng katta ko'rinishga ega keyingisi esa o'rta ya'ni biz yaratganimizda shundoq ham ega bo'ladigan o'lchovi va oxirgisi kichikroq ko'rinishga ega bo'lgan input yaratilganini ko'rishimiz mumkin bizar turli xil o'lchovlarga ega bo'ladigan input yaratishni o'rganib oldik keyingisi yani esa endi biz fayl yuklash uchun maxsus imputni yaratishni o'rganib olamiz uning uchun bu kodni ko'chirib olib bu yerga o'tib forum qismiga joylab va kodni tushuntirib o'taman demak bu yerda bizada har doimgidek label pastdan esa input e'tibor beringlar imputimiz har doimgidek forum control klassga ega lekin endi type ya'ni turga text email emas balki file ko'rsatib o'tayotganimizni ko'rishimiz mumkin saqlab veb saytga o'targan bo'lsak mana ko'rishinglar mumkin endi bizada chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan fayl yuklash uchun mo'ljallangan input yaratilganini agar biza forum controlni olib tashlaydigan bo'lsak saqlab veb saytga ko'targan bo'lsak mana quyidagicha noqulay ko'rinishdagi fayl input yaratildi lekin form control qo'shadigan bo'lsak bu inputimizni osongina chiroyli ko'rinishga kerib qolganini ko'rishimiz mumkin demak buni ham tushunib oldik va endi oxirga ko'radiganimiz endi bu rang tanlash uchun mo'ljallangan input yaratish ekan bu yerga joylab endi esa har doimgidek bizda label yaratilgan undan keyingi esa input e'tibor beringlar endi uning taypi ya'ni turi color qiymatiga ega chunki bu rang tanlash uchun mo'ljallangan input hisoblanadi keyin esa class form control undan keyin esa form control color klass ko'rsatilganini ko'rishimiz mumkin va bu yerda value, ya'ni uni boshlang'ich qiymati ko'rsatib o'tilgan keyingisi esa title title bu sichqoncha ushlab turilgan payti chiqadigan matnni title ko'rinishida ko'rsatib o'tishimiz mumkin saqlab veb saytga ko'tadigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin rang tanlagich yaratilganini buni bosib o'zimizga kerakli bo'lgan rangni tanlab olishimiz mumkin va e'tibor beringlar sichqonchani ushlab turgan paytimizda mana rang tanlang yozuvi chiqayotganini bu title atributi orqali qo'shilar ekan agar biz bu yerdan bu ikki klassni olib tashlab saqlaydigan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin hozir bizani rang tanlagichimiz quyidagi ko'rinishga kelib qolganini lekin biza boyagi klasslarni qaytarib uni quyidagicha ko'rinishga olib kelishimiz mumkin ekan demak biz forum control class haqida ham ko'rib o'tdik agar u haqda ko'proq ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, albatta butsrap saytiga o'tib Docs, forms form control va bu yerda form control bo'yicha ko'proq ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi demak darsimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman endi esa keyingi darsda biz sizlar bilan formalar haqida gaplashishni davom ettiramiz va u darsda select checkbox radio buttons va range haqida birma bir gaplashib ko'rib kod yozib yanada yaxshiroq tushunib olamiz